2026-yil Ramazon oyida ota-ona va yaqinlarimni umra ziyoratiga olib borish niyatim bor deganlar uchun Xudo xolasa sizlar bilan narx-navolar, sharoitlar bilan chiroyli ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hozirgi kunda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holdings rasmiy litsenziyaga ega ofisga yetib kelganmiz. Bittadan like bosib, chiroyli qilib niyat qilganlar niyat qilin deb kommentariy yozib tursalarning imkoni boricha narx-navolari qanday bo'lyapti, sharoitlari, oziq-ovqatlari, mehmona sharoitlari qanday sizlar bilan birgalikda chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bo'lmasa Nizomiddin hoji akamizdan ma'lumotni olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hoji aka, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Hoji aka, biz obunachilarimizga chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'tsak, Xudo xolasa Ramazon oyi yaqinlashyapti. Paketlar ochiq deb e'lon qilindi. To'g'rimi aka? Albatta. Qaysi kunlarga endi reyslarimiz bor? Xo'p, assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Bizda hozirgi kunda fevral oyini ham paketlarini ochib oldik, qabullarni boshlab oldik. Eldorbek, Xudo xolasa siz aziz obunachilaringizga Ramazonda ota-ona va opa-ukalarini Ramazon oyida umra qilamiz, Xudo xolasa degan niyat qilgan obunachilaringizga biz chiroyli qilib chegirmalarda qilishda Xudo xolasa davom etyapmiz. Mana shu videoda oxirigacha ko'rishsa, mana shu chegirmali joylar va 1 oylik paketlarimizni ham yo'lga qo'ydik. Xohlasa 14 kunlik paketlarimiz, ya'ni fevralda oxirigacha bo'lgan narx-navolarimizni siz aziz obunachilarimizga taqdim qilamiz, Xudo xolasa. Misol uchun xohlasa Ramazon oyida 14 kunlik, xohlasa 1 oylik paketlar ham bor, to'g'rimi? Albatta. Xohlasa vodiydan 1 oylik paketlarimiz bor, ya'ni 35 kunlik paketlarimiz bor. Xohlasa viloyatlardan kuzatayotgan, qo'shni davlatlardan musofirda kuzatib turgan obunachilarimiz niyat qilishgan bo'lsa, Toshkentdan ham 1 oylik paketlarni yo'lga qo'yganmiz. O'zlariga xohlagan paketlarni xohlasa 1 oylik, xohlasa 14 kunlik bemalol Ramazon oyida umra qilish imkoniyatlari bo'ladi. Zo'r akalar. Xo'sh, misol uchun sharoitlari qanday bo'lyapti, hoji aka? Xo'p, sharoitlari, mehmona masofalari, oziq-ovqatlari xo'p bo'ladi. Xo'p, Ramazon oyida 2 mahal oziq-ovqat bo'ladi, saharlik va iftorlik bo'ladi. Xudo xolasa bu Ramazon oyimizni birinchi 10 kunligimiz 19-fevraldan boshlanyapti. Inshaalloh. Xo'p, Madina Munavvarada 250-300 metr markaziyada bo'ladi. Madinaga gastinsamiz masofasi. Xo'p, Makka Mukarramadagi gastinsamiz masofasi 2 kilometrdan uzog'i bilan 2,5 kilometrgacha oraliq masofasida bo'ladi. Albatta 5 mahal namozga avtobus xizmatlarimiz ham bo'ladi. Bu aziz obunachilarimiz, bizni kuzatib turgan obunachilarimizdan, vatandoshlarimizdan shuni iltimos qilardiki, Ramazon oyida butun davlatlardan, butun dunyodan Ramazon oyini Kaybai Sharifda, Madina Munavvarada o'tkazaman degan ko'plab musulmonlarimiz juda ham ko'plab borishadi. O'shaning uchun 5 mahal namozga avtobusimiz bor degani bir 20 minut, yarim soat oldindan bemalol harakat qilib, namozga bir harakat qilishadigan bo'lib qolsa, bemalol o'sha 5 mahal namozni haramda o'qishlik imkoniyati bo'ladi. Albatta ertaroq harakat qilish kerak bo'ladi Ramazon oyida. Chunki odamlar ko'p bo'ladi. Odam juda ko'p bo'ladi, albatta. Zo'r. Xudo xolasa oziq-ovqatlarni aytdik. Misol uchun yosh kattalarimiz bor, onaxonlarimiz ko'proq boradi biz sharoitlarda O'zbekistonda. Ular uchun shifokor xizmati, undan tashqari kalaska xizmati bor, to'g'rimi? Albatta. Madina Munavvarada ham, Makka Mukarramada ham kalaska xizmatlarimiz bor. O'sha olib borgan 50 boshlarga aytsa, olib berishadi kalaskalarni yoki o'zlarida bo'ladigan bo'lsa, avvalisi ham, ya'ni maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, shifokor xizmatlariga kelsak, o'zi yosh katta hojdada hojonalarimizni bilasiz, doimiy iste'mol qiladigan dorilari bor. O'zlari bilan avvalisi yana ham yaxshi bo'ladi, lekin o'zimizda ayollarga ham, erkaklarga ham shifokor xizmatlarimiz bor. Albatta bir martalik yordam qilinadi. Misol uchun, bemalol davlinasi o'lchalishi kerak bo'lsa yoki bir qanaqadir bir licheniyalari bo'lsa, bemalol u tomondan muammo yo'q. O'sha bir marta to'lovni ichida o'sha hamshiralardan ham, kalaskalardan ham bemalol bepul foydalanilsa bo'laveradi. Zo'r. Misol uchun ibodatdan tashqari ziyoratlarga chiqiladi. Sayohatlar, ziyoratlar. Albatta, Madinada ham, Makkada ham 10 dan ortiq ziyoratgohlar bor. Eng hozir ziyoratgohlarda Ramazon oyida eng kami 2 ta 3 ta ziyoratgohlarga chiqilmaydi va qolgan barchasiga chiqiladi. Bu degani misol Qizil dengiz, Toyib shahri ziyoratlari bo'lmaydi. Qolgan barcha Makka ziyorati, Madina ziyorati, Xurmobog', Qur'on bosmaxonalari hammalariga chiqishadi. Sababi uzoq chiqilgan ziyoratlarda kech payt, misol uchun tarovih namozlariga ko'pchilik yaramay qoladi. O'shaning uchun bir kun vaqt ketib qoladi. U ziyoratlarga uzoq masofaga chiqiladigan bo'lsa, ya'ni Qizil dengiz, Toyifga. O'shaning uchun o'sha ziyoratlardan tashqari qolgan hamma ziyoratlarga to'liq chiqiladi. Misol uchun Ramazondan tashqarigi holatda hammasiga boriladi. Albatta, Ramazondan tashqari holatlarda 100% hamma 10 dan ortiq ziyoratgohlar, Toyifga, Qizil dengizga yana bir qancha qo'shimcha, misol uchun rojihiylarda kechki oshlar bo'ladi, pikniklar, o'sha narsalar keyingi Ramazondan keyin ham yana davom etaveradi.
Misol uchun to'lovlar qanday bo'ladi? Hozir bizda musofirda turib kuzatib turganlar albatta qayerdan kuzatyapsiz? Kommentariyaga yozib ketasizlar. Musofirdan, misol uchun vodiyning qaysidir nuqtasidan, Toshkentdan, vohadan kuzatyap turganlar ham bor-da. To'lovlar qanday bo'ladi? Xo'p, to'lovlarimiz to'g'ri savol berdingiz. Biz 12 ta viloyatga xizmat ko'rsatamiz. Qo'shni davlat, musofirdan aka-ukalarimiz. Biz ularga Telegram orqali mana bu nomerlarimiz ishlab turibdi. Telegram, WhatsApp orqali bizga aloqaga chiqsa, biz Zagram pasportlarini taqdim qilsa, biz bularga Centrum Holidesda mana bunday bank shot raqamlarini beramiz. O'zlariga eng yaqin bo'lgan bank filiallariga borib, to'lovlarni amalga oshirsa, o'sha ketadigan joylari bron hisobida o'taveradi bizga. Qolaversa, vodiyliklarimiz bo'lsa, Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasiga kelsa, bemalol ofislarimizda kassa xizmatlarimiz ham bor. Zagram pasportlari bilan to'lovlari bilan olib kelsa, bemalol to'lovlarni amalga oshirib, qo'llariga hattoki cheklargacha chiqarib beramiz. O'zlari uchun xotirjam bo'lishaveradi. Zo'r. Xo'sh, endi narx-navolarga keladigan bo'lsak, qaysi kunlarda narxlar qanday bo'lyapti endi? Xo'p, Eldorbek, sizni obunachilaringizga muborak Ramazon oyining boshlanish arafasida shu narsani bir yangilik qilib aytmoqchimanki, fevral oyiga sizni obunachilaringizga, sizni orqangizdan chiqqan obunachilarimizga 26-fevral, ya'ni 12-fevraldan boshlab 26-fevralgacha Farg'ona, Namangan, Toshkentdan boradigan obunachilaringizga $1000 qilib beraman. $1000. Xohlasa Farg'ona Jidda, xohlasa Namangan Jidda, yana ham batafsil ma'lumotlarni quyidagi raqamlarga telefon qilsa, qaysi kunlariga borligini yana ham batafsil ma'lumotlarni o'zim beraman. Mabodo 1 oylikka boramiz, vodiydan boramiz deysa, xo'p, vodiylik obunachilarimizga 17-fevral kuniga 1 oylik paketimiz bor. Farg'ona Jidda orqali uchadi yoki viloyatlardan kuzatib turgan obunachilarimiz bo'lsa, 14-fevral kuni Toshkentdan uchadi. 1 oylik paketimiz bor. Xohlaganlaringga qo'shilib olsalaring, xudo xolasa biz siz aziz obunachilarimizga Ramazon oyida chiroyli xizmat ko'rsatamiz degan umiddamiz, xudo xolasa. Ularning narxlari qanday bo'ladi? Xo'p, 1 oylarimiz narxlarini aytib o'tib ketsak, 17-fevral kuni Farg'ona Jidda orqali uchadigan 35 kunlik 3 kun Madinada, 32 kun Makka Mukarramada bo'ladi. Buni narxi $1700 qilib beramiz bir kishiga. Xo'p, Toshkentdan uchadigan reyslarimizni ham $1700 qilib beramiz. 14-fevral kuni Toshkentdan 1 oylik, 17-fevral kuni Farg'onadan 1 oylik $1700 dan qilib beramiz. Qolgan 14 kunliklarini, birinchi, ikkinchi 10 kunliklarini $1000 dan qilib beramiz. 12-fevraldan boshlab 26-fevralgacha Farg'ona, Namangan hamda Toshkentdan 14 kunliklarimizni $1000 dan qilib beramiz. Bemalol telefon qilishaversin. Zo'r, akalar, bo'lmasa, akalar, opalar, ajoyib taklif. Misol uchun, Ramazon oyini bemalol ro'zasini u yoqda tutib, ibodatlarni qilishga zo'r imkoniyat. Albatta, albatta. Xudo xolasa hammani ota-onalari bilan, yaqinlari bilan borish nasib qilsin. Adashmasak ma'lumotlarni berib o'tdik. Kimda yana qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, ekran pastga telefon raqamlarini qoldiramiz. Hoji akam chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'tdi. Hoji aka, ma'lumotlar uchun rahmat. Charchamang. Salomat bo'ling. Akalar, qo'limizdan kelgancha ma'lumotni berib o'tdik. Mana shunday like bosgan qo'llaring xudo xolasa muborak Kabatullohni ushlasin. Amin. Xudo xolasa yaqinlaringga umra ziyoratiga borishni niyat qilganlarga jo'natib qo'ysalaring, kimgadir foydali, manfaatli qoladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, rahmat.